Sizni sarflayotgan energiyangiz, sizni sarflayotgan vaqtingiz, sizni sarflayotgan megabaytlaringiz hammasi ehson uchun, aziz kuzatuvchim. Yetkazganiga shukur. Ehson qilish maqsadida kanalimizni ochib yurityapmiz. Tarqating, a'zo bo'ling, layk bosing. Ilohim, tarqatishingiz ham savob amalimizga kiradi. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Shunaqa chiroyli kunlarni, tonglarni ko'rishlik, suvlarni oqishini ko'rishlik hammamizga nasib qilsin. Kasallarimizga shifo bersin. Befarzandlarga farzand bersin. Alloh qarilarimizni umrini uzun, rizqini ziyoda qilsin, iymonga boy bo'lishsin. Yoshlarimizga insof bersin. Amin. Rabbil alamin.